assalomu alaykumavtoremo kanalimiz obunachilari va youtube kuzatuvchilari azizlar kichikroq video video qilamiz bu safar hop qo'shni davlatdan qirg'izistondan o'sh shahridan olib kelishibdi toyota matrix moshinasi bu hech qayerga urilmagan hamma yog'i soppa soq mhm. lekin shu kraskalari urinib kraska qilish kerak bo'lgan holatga kelib qolibdi ancha atroflari urinib qolgan oldi orqalarida chip chishlari bor shularni lb turib chirigan joylari bor o'sha paroylarida chirigan joylarini zanglagan joylarini chiroyli qilib tayyorlab turib kraska qilib beramiz shu kanalimiz kanalimiz orqali kelishganla shahridanam xudo xohlasa bu ishimizni ham chiroyli qilib chiqarib berishga harakat qilamiz azizlar bizni kuzatishda davom etinglar albatta bundan keyingi ishlarimizni ham chiroyli qilib chiqarib berishga harakat qilamiz buni o'sha orada e, videolarni orasida ko'rsatib ko'rsatib o'taman inshaalloh ishlar jarayonlar qanaqa ketayotganini sog' salomat bo'linglar barchaga oldindan rahmat